Ayollarni o'payapsan-mi? Bironta ayolga hirs bilan o'p. Video qo'ymang. Bir Yo, olganim. Man osilmayman aslida lekin. Ha, uni olaman. Hey, faqat video injiliga chiqarib olmangda. Hop. Hey, sen erkak o'g'il bola bo'lib bironta ayol kishini o'pging kelyaptimi? Yo, bironta ayolni hirs bilan qarayapsanmi? Yuzlaridan, ko'kraklaridan o'pging kelyapti. Sen o'g'il bolamisan. Sen ham o'g'il bola. Men bilan. Ayolni o'p. Bo'ldi, mayli. Bizni ishdan kechiktiryapsiz, opa. Menga qarang. Menga qarab gapiring, u bolaga emas, menga qarab nima deyapsiz? Ularda alamim bor. Alamingiz bo'lsa, dalaga tushiraman, baqirib maza qilib ketasiz. Tushiraymi? Bizni Yo, o'pmang. yo. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ozgina qoldi. Ilhom aka, qarang, ishga kech qolyapmiz. Bo'lmasa tushirib tashlang. Bo'ldi. Men yaxshi gapiryapman. Aka, siz ayolga o'xshayapsiz. Ko'p qoldi, o'tiring. Voy! Shu bola, menga qarang. Turing, boshqa joyga o'tiring siz, turing. Turing o'rningizdan. Bu turib ket. Turing o'rningizdan, qizlar o'tkazdiring. Mayli, mayli. Men o'zim oq tushirib tashlayman, asabim buzilsa hozir. Menga gapiring. Nima gapingiz bor? Bironta Tur sen. o'g'il bola ayol kishi. Tur, orqaga o'tib ketsin. Sen o'g'il bola Hozir shuni afsusdan.